Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana bitta Tiggo to'rga qoldi. Aka, aka, краска si qanaqa? Краска si bor, bor, joy joyida bor краска si. Nechi foiz? 50-50 durdi endi, biz ham bitta краска ni tushirmaymiz. Пробег i? Qancha bo'lsa kerak, bu Tiggolar endi ko'p. Ammo lekin salonlari ko'rib olinglar, akalar. Biz obunachilar. Salonlar kayfda ekan. Maza qilib pultlargachami? Ko'ryapsizlar, u pultlarigacha bor ekan akamizni. Nomerlari qancha, aka? Nechi nomerlaringiz? Telefon 91lik, 91lik 118, 118 91 13. 91 13. A, bizdan chiqib qolsa скидка lari bormi? Albatta, albatta bor. Ko'ryapsizlar, mashinani ichi qiynalmagan, joy joyida maza qilib minadi. Olish kerak, minish kerak xohlasa, xudo xohlasa. Mashinalar, uzr, eshikcha qattiq yopib yubordik. Motorlarni ko'ringlar. Motor qilingan. Motor qilingan, motor yo'q yemaydi, ходовой lari zo'r. Yo'q yemaydi. Olish kerak, minish kerak ekan. Narxini qancha deyapsiz, aka? 1800 baho aytyapmiz. Tushib berishingiz. Kamaytirib beramiz. Qanchagacha, misol uchun, chiqib aloqaga o'ylanmasdan mana shu narx degan Bir ekan. atrofida bitadi ish, xudo xohlasa, naqd pulga. Biz obunachilar chiqib qolsa, ha? Ha, yo'lda Tiggo qilib legendada. beramiz. Albatta, yo'lda qilib beramiz, xudo xohlasa. Eshitdinglar, akalar. Xullas, aloqaga chiqinglar. Bu akamiz tanish, xudo xohlasa. Mashina yana bir ko'ringlar.